kecha e'tibor bergan bo'lsangiz, chempion bo'lgan yigitlarni anaqasi chiqdi. Misol Aliboyev 5 marta bo'lgan, kim Sayfiyevmi 6 marta bo'lgan. Iskandarov ham 5 marta. Shu ko'p 5, 6 da bu 24 yildan keyin Neftchi chempion bo'layotgan bo'lsa ham futbolchilar chempion yigitlar-da. Bo'lmaganlari ham bor lekin. Bor endi, lekin juda ko'p bor. Misol uchun Arsenalda shu narsa pang berib qolish mumkin, nima Usmon? Chempionlikda kelgan yigitlar ham chempion jamoalardan. Nasabda shunaqa edi-ku. Kelgan futbolchilar ham bo'ladi-yu. Misol uchun Zlatanni nimaga biz Milan chempion bo'lganda maqtadik. Milanga ham o'xshab ketadi. Tarix uzilib qolgan, Milanni tushuntirsangiz, haybatini tushuntirsangiz, yo'q deb turadi. Misol uchun Juventusda u narsaga ehtiyoji yo'q. Juventus oralada qaytib kelib 9 marta chempion bo'ldi, Chempionlar Ligasida 2 marta final. Muxlislari ushab ketishgan. Eski muxlisi bilan hozirgisi ham bir-birini tanib, bir-biri bilan gaplasha oladi. Ikkalasi ham 97-yilda muxlislik qilgan muxlis ham Juventus, 2016-yilda muxlislik qilgan ham ikkalasi ham finalda qanaqa yutqizishni biladi. Misol hali bu dardni his qila oladi demoqchiman-da. Endi boshqa narsa aytdim. Milannikida uzilib ketganda. Katta vaqt. Milanda ham shu narsa va Milanda bilsangiz o'sha payti chempion yigitlar yo'q edi. Chunki Milan terilmaganda chempion qilamiz deb termagan edi. Bo'lib qoldi. Pioli otib qoldi va nega har doim Zlatan faktor aytilaverdi? Yagona chempion, yagona oxirgi davrni eslatuvchi anu magikan shu edi. Va uni tabiatdan kelib chiqib, bemalol aytsak bo'lardiki, libosni tushuntira olardi deb turib, shu ko'rmagan narsamiz ham aytuvdik-ku. Bunda bu yigitlarga shart emas edi. Ya'ni Neftchini o'tmishi, Neftchini mana shu sog'ingan. Milanni gapirganingiz esimga tushib ketdi. Maldini ham bor edi u yerda. Funksioner bo'lsa ham. Endi Maldini tabiatan unaqa odam emas-ku. Zlatandek ko'proq uradi, boshqa qiladi. Bu yoqda o'zi chempion yigitlar edi ko'pi. Neftchida. Men Aliboyev 5 marta qachon Lokomotiv 3 marta bo'lgan ekan-ki, Paxtakordan chempion bo'lgan paytga bo'lgan ekan. Paxtakorda o'zi uchrashib, kesib o'tib ketgan odam ham chempion bo'lgan bo'ladi bir marta. Kecha Eldor Suyunov ham chempionda. Unaqada bor ekan. E'lon qilindi-ku misol. Islomiysiz, lekin o'ynamagan bo'lsa ham o'sha tarkibida bo'lsa chempion bo'ladi. Eldor ham necha martalik chempion bo'lgan Paxtakor tarkibida. Shuning uchun bularda men kechagi og'ir o'yinda ham bosim bo'lmadi deb o'ylayman. O'sha yoshda urgan bo'lsa ham Bilolxon pas berib, o'sha faktda eshitsizmi, 2001-yil oxirgi marta chempion bo'lgani bular. Ikkita golni urgan yigit Ibrohim Halil Yo'ldoshev bilan Alisher Odilov 2001da tug'ilgan ekan. O'sha yil. Men sharhda hazillashdim ham. Alisher Odilov 2 gol urdi shekilli. 2 urdi boshda. Keyin Ibrohim Halil dahshat o'ynadi. Ko'rdim. Gol ham urdi, goldan tashqari ham anaqa bo'lib ketdi. Marcelo bo'lib ketdi. Dudim sherigim mana sharhdagi sherigim Abdurashid fakt topdi. 93-yil tug'ilgan ekan, Jamshid Iskandarov. Unda ham Neft chempion bo'lgan. Dedi, Levchenkodan bir narsa ham topaylik dedim. Shu Levchenko tug'ilganda Sarkisyan faoliyatini tugatib qayergadir o'tgan bo'ladi deb endi hazil-huzul qildik endi sharhda. Deganim, bularga motivatsiya berganda endi sharhda uni aytvorasiz-ku, to'g'ri, noto'g'ri gap emas, emotsional gap kerak-ku. Men Levchenko kirib turib, qaysi biri 2001-yil tur degan 2001-yilda sindirish bandasiga emas deb turib, dozasal degan, bular uryapti dedim endi. Avf, shu joyni qirqib dedi. Lekin men bular emas, chempion bo'lgan futbolchilar haqida gapirmoqchiman hozir. Men muxlislar bilan yurdim-da ko'proq. Ular men misol oldinlari biz ana sanatoriyasi bor Chimyonda, boshqada shu ko'p uydagilarni olib borganda onam borib turarlar. Borganimizda Chimyonda yaxshi do'stlarimiz bor. Kutib olishadi, mehmonni, muxlis odamlar. Shular bilan men bir kun Shoh Mahmud ham bor edi, borib qoldik-da. Zo'r chiqishib ketishdi. U odam Juventus muxlisi ekan. Keyin mana misol uchun o'sha payt Navbahor chempionlikka da'vogar edi. Qo'shni viloyat, baribir ichida anaqasi ketadi. Men so'radim-da endi hazillashib, men bilgis keladi-yu, qanaqa muxlislik. Chunki 3 ta futbol viloyati bitta joyda bo'lib qolgan. Andijon futbol viloyatida chempion bo'lmagan bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham bir ilib oladi, bitta kubok bilan ham ketyapti. Va derbilarda ham hozir. Oyog'ini chaladi, boshqa qiladi, bir ishtirok etib yuradi o'zaro. Men ham borman deb doimo. Qaysidir yili Navbahor 96-yil chempion bo'lganda Andijonlik yigitlar aytdi. O'sha yili biz Neftchini yutib berganmiz. Bordi, ishtirokchi. Epizodda Paxtakor chempionni hal qilardi anaqada, SSR chempionati. Shunaqa joyi bor. Endi men o'sha muxlislar bilan o'tirganimizda bor-ku, baribir
nima desa bo'ladi? Ko'p ko'rgan yoki tek ko'rgan deydi-ku. Ha, tek ko'rgan. Shu bilinardi. Ha, Chempionlik bordi. chempion bo'lib Lekin yurgan. kulardim, endi men bular bilan men hazillashaman, boshqa qilaman. O'tirimiz rivoyat. Shuni birdaniga 15 yil, 20 yil oldin ketish kerak edi, o'tda. Eslash. Bir muxlisdek bir qarab qo'yganda Sarkisyan der. Deb turib, odam eng zo'r damlarni eslaydi-yu. Shunaqa eslardi-da, bu yoqqa o'tkazib kelmasdi. Bu tomoniga. Lekin mana misol uchun Navbahor chempion bo'lsa, nima bo'ladi sizlarda? Boshqa o'zingizlar boshqa desa, yo'q, endi 5 marta chempion bo'lgan-ku. Chempionlik ham odamga anaqa berib turadi. Misol Real muxlisi bilan istalgancha tortishsangiz ham 15 karra deb turaveradi. Ko'rmagan o'zi yarmidan ko'pini 15 karra deb turaveradi. Qanaqa yutgan, boshqa qilgan, boshqasi 15 karra deydi. Bunda bu tomon masxara qilib gapiradi. Lekin masxara qilib gapiradi, uni gap 15 karra shunda-da faqat. Ha. Faqat shunda. Endi uni masxara qilayotgan odam ham o'zi aslida e'tirof etayotgan bir xil bilgani uchun. Boshlaylar 15 karra deydi. O'sha joyda men u yoq qarab ba'zan kulgim qistaydi-da. Xo'p, nima boshqa? 15 karra hazil ekan emasdi, keyingi o'rningiz 7 ta bo'lib turgandan keyin. Bunda ham vodiyni o'zini tortishuvda o'ziga yarasha 6 marta deydi. Nima deydi? 5 marta deb turish. 6-chisi-da bu. Yo'q, o'sha payt men 3 yil, 4 yil oldin 5 marta. Shunda ham bemalol to'ygan bo'lib gapirib turaverardi. Shuni ko'rardim. Keyin bilsam o'zi Farg'ona mentaliteti va Andijon, Namangan o'zi farqli. Ikkalasi ham farqli. Misol uchun vohada qo'shni viloyatlarda umumiylik bor. Ko'p narsa. Vodiyda vodiylikligini bilasiz, lekin bu ranglar boshqacha. Umuman buni xislati. Farg'ona ancha sokina, bilasizmi? Farg'onada keyin vodiy nomi ham Farg'onada o'zi. Farg'ona vodiysi deymiz. Keyin o'sha Skobili, boshqa shahar qurilganligi, aralash millatlar yashaganligi seziladi. Andijon, Namangan unaqa emasda. O'zbekona bu yoqda ko'proq. Bu yoqda baynalmillarroq. Shu ham seziladi va muxlislikda shu narsa balkim deb o'yladim, kecha bosiqlik ham, keyin anaqaga aralashmaslik ham, janjal to'polonga, klub ichigacha kirib olmaslik ham oldin Sarkisyan bo'lgan muxlislar dedi. Tasavvur qiling, Sarkisyan bitta muxlis gapiga kirgan deb o'ylaysizmi? Yo'q. U muxlis kelsa, gap bilan ham otib qo'yargan odam edi. Bu ham ta'sir qiladi va bir-biriga ta'sir qilib keyingi avlodga ham o'tadi-da. Men shu narsani ko'rdim-da va qiziqdi. Misol uchun 2 marta harakat qilingan narsada Farg'ona yutdi. Bo'lmasa, men aytdim bitta odamga, haqqi rost aytaman, misol uchun Navbahor 3 yil oldingi o'sha Babayan yig'gan tarkib mannasmi kuchliroq edi. Faqat Navbahorni joyida bo'lmay qolgani minusi bo'lgan dedim. O'sha paytda hali Nasaf chempion bo'lmadi. Paxtakor juda kuchli edi. Baribir dedim. Kim hatto hozirgisidan tarkibi qanaqadir kuchliroq edi. Yoshardi-ku hozir. Boshqalarni gapirmasa ham bo'ladi. Buni aytgan men asosan chempionlikka kurashadiganlar bilan kurashib ochkolar yo'qotganda yetarli bo'lmay qoldi. Hozir to'ygan Nasaf baribir xohlaymiz olamiz chempion bo'ldi endi. Yetib oldi. Va birinchi marta bo'lgan Nasafda tasavvur qiling. Bu tuyg'uni boshqacha bo'ladi. Birinchi marta bo'lgan jamoa keyingi yil kanikul bo'ladi-da u jamoa uchun. Haqqi ham bo'ladi. Ta'til bo'ladi, ha. Haqqi ham bo'ladi. Unaqa mayli deydi. Chunki muxlislari ham keyinroq boshqacha tuyg'uga ega bo'lib turib, hali so'rab olish ham boshqacha bo'ladi-da. Lekin birinchi marta umuman bo'lmagan paytda biz Nasaf muxlislarini aytardik-ku, har doim Nasafga o'xshashi yo'q deb turib, taqqaroz muxlislik qilaverishadi. Go'zallik deyishadi, boshqa chempion bo'lgandan keyin chempionlik sog'inadi baribir, yillar o'tgandan keyin boshqacha muxlisga aylanadi. Uning uchun chempion bo'lib olish kerak edi. Neftchida bu uzoq yil bo'lgan, boshqa bo'lgan. Hozir Paxtakor ham murabbiy bilan boshda chuvalashdi. O'sha ochkolar yetmay qoldi. 2-3 ta ochkosi. Lekin sal oldin juda yomon kurash bo'lib ketib qolardi deb o'ylayman-da. 4 ta mag'lubiyat bilan turnirni boshlagan jamoa-da. Da shu tomoni bor. OKMK Sog'diyona keyin uyg'ondi. Yaxshi jamoa edi Sog'diyona bu yil. OKMK yoshardi, kurashadigan Navbahor umuman tashavordi, shuni hisobiga bo'ldi deb o'ylayman. Va Nasaf mana shu yili chempion bo'lib turibdi-da. Keyin bittasi aytdi, kecha bir muxlisning gapini o'qidim-da, yoki muxlismidi, jurnalistmidi?
ochko bilan solishtiribdi. O'tgan yili Nasaf juda kam ochko olib chempion bo'lgan. Bu yil Neftchi ko'p oldi desa, endi oxirgi 4 ta turda ochko olmaganini esdan chiqarib qo'yishyapti-da.